Assalamu alaikum hurmatli talabalar. Bugungi navbatdagi mavzumiz leykocitlar fiziologiyasi. Bugungi mavzumimizda biz quyidagi tarkibi qismlarini yoritishimizga to'g'ri keladi. Birinchi, leykocitlarning umumiy fiziologiyasi. Ikkinchi, leykocitlarning turlari, vazifalarini. Uchinchi, mononuklear tizimni. Va to'rtinchi, qon guruhining fiziologiyasi. Biz bilamiz ki, leykocitlar tizim inson organizmida spesifik reaktivlikni ta'minlab, organizmni tashqi, infeksion va non-infeksion ta'sirotga nisbatan chidamligini amalga oshiradi. Demak, bu tizim organizmga tushgan har qanday virusli, bakteriyali, zamburug'li va shikastlanish jarayonlarida, jarohat jarayonlarida parchalangan to'qimalarni yemirib, uni tozalab, o'z navbatida biriktiruvchi to'qimaning o'sishini hosil qilib beradi va o'z navbatida immun tizimini amalga oshiradi. Endi leykocitlarning vazifasiga e'tibor bersak, uning birinchi asosiy vazifalaridan biri fagocitoz jarayonini amalga oshirishdir. Ikkinchisi immun jarayonini ta'minlashdan iboratdir. Ya'ni monotsitlar T B limfatsitlari hisobida, ya'ni antitana hosil qilib immunitetni ta'minlaydi. Bu jarayon 14 kundan 21 kungacha davom etadi va organizm ta'sir etadigan antigen tabiatli omilga nisbatan sensibilizatsiyaga uchragan bo'ladi. Qayta shu vaqtda organizmga infeksion omil tushsa, uni neytrallab organizmdan chiqarib yuboradi. 3-chi, transport vazifasini bajaradi. Har bir leykocitlar tizim tarkibida bioaktiv moddalar mavjud bo'lib, ular transport qilinadi. O'zi bilan birgalikda kerakli joyda esa ta'sir etib, himoya jarayonini amalga oshiradi. 4-chi, organizmda regeneratsiya jarayonlarini amalga oshiradi. Yallig'lanish oqibatida proliferatsiya jarayonida mononuklear tizimda monotsitlar gistoblastlarga aylanib, biriktiruvchi to'qimani hosil bo'ladi va kollagen jarayon tolalarini hosil qilib, organizmda yallig'lanish o'chog'ini tiklaydi. Bundan tashqari, har bir leykocitlarning ham o'ziga xos xususiy vazifalari ham mavjud. Endi leykocitlar miqdoriga e'tibor bersak, leykocitlarning umumiy miqdoridan 20%dagini qonda va limfa tomirlari ichida faoliyat ko'rsatadi. Qolgan 80% esa o'z navbatda hujayra oralig'iga o'tib, hujayra oralig'ida o'z faoliyatini davom ettiradi. Inson organizmida leykocitlarni umumiy miqdorini aniqlasak, uning miqdori 1 mikrolitrda 4 mingdan 9 minggacha bo'ladi. A litr esa 4 mingdan 9 minggacha, 4 teri 9, 10 darajasi 9 litrga tengdir. Agarda leykocitlarning miqdori 9 dan ortsa leykocitoz deb ataladi. Demak, organizmimiz infeksion, non-infeksion omilga kurashishdan dalolat beradi. Agarda uning miqdori 4 dan kam bo'lsa leykopeniya deb ataladi. Bu jarayon ko'pincha agranitsitozda kuzatiladi. Ya'ni organizmning spesifik reaktivligini pasayishdan dalolat beradi. Leykocitopayiz. Leykocitlar suyak ko'migining meyloid hamda limfoid qatoridan hosil bo'ladi. Va hosil bo'lishdan keyin ular qonga chiqqandan keyin granulatsitlar va agranulatsitlarga bo'linadi. Demak, granulatsitlarning sitoplazmasida oqsil tabiatli donalari mavjuddir. Agranulatsitlarda esa bu donachalar farq qilinmaydi. Shunday qilib, granulatsitlarga kiradi neytrofillar. Demak, Romanovsky Gimzi akraskasida neytral akraskaga ega bo'ladi. Ezenofillar pushti rang bilan ranglanadi. Bazofillar esa, ya'ni ko'kimtir rangda ranglangan bo'ladi. Agranulatsitlarga limfatsit va monotsit kiradi. Bu turdagi leykocitlar organizmimizda
turli xil ta'sirotlarga nisbatan turlicha reaksiya bilan namoyon bo'ladi. O'ziga xos vazifalarga egadir. Leka formulaga e'tibor bersak, bunda olingan leukotsitlarning umumiy miqdorini 100% deb olsak, shundan 1%gacha bazofillar aniqlanadi. Ezinofillarning miqdori esa 0.5 dan 5%gacha. Nitrofillar, metamelati 1%gacha. Tayoqcha yadroli nitrofillar 1-6%gacha. Segment yadroli nitrofillar esa 47-72%gacha aniqlanadi. Limfocitlar 18% dan 37%gacha aniqlanadi. Monositlar esa 3% dan 11%gacha aniqlanadi. Leukocitoz turlari. Demak, organizmda yod, infeksion, noinfeksion moddalar kirarkan organizmning spetsifik reaktivligi ortadi. Ya'ni leukocitoz kuzatiladi. Leukocitoz o'z navbatiga ikkiga bo'linadi. Birinchi fiziologik, ikkinchisi esa patologik. Fiziologik leukocitozlarga kiradi. Birinchi ovqatlanishdan keyingi leukocitoz. Ikkinchi miyogen leukocitoz. Uchinchi stressor leukocitoz. 4-chi homilador ayollardagi leukocitoz, 5-chi ovulyatsiya vaqtidagi leukocitoz, 6-chi yangitdan tug'ilgan chaqaloqlardagi leukocitoz. Yangitdan tug'ilgan chaqaloqlarda leukotsitlar miqdori 16.7 dan to 30 gram litrgacha bo'ladi. Ya'ni 16.7 teri 30 ko'paytirilgan 10 darajasi 9 litrni tashkil etadi. 1 mikrolitrda esa 16.7 mingtadan to 30 mingtagacha bo'ladi. Bu ko'rsatkich 1 hafta vaqtida keskin pasayib limfocitlarning ustunligi bilan farq qilib bo'ladi. 1 oylikda 12 teri 15 gram litrgacha, 1 yoshda 7 dan to 12.5 gram litrgacha, 10-14 yoshda esa 4.5-10 gram litrgacha pasayib boradi. Va yangi yosh katta yoshlardagi organizmning qon ko'rsatkichiga teng bo'lib qoladi. Patologik leukocitoz infeksion jarayonlarda kuzatilishi mumkin. Infeksion allergik, noinfeksion allergik holatlarda yoki noinfeksion yallig'lanishlarda kuzatilishi mumkin. Operatsiyadan keyin, travmalardan keyin kuzatilishi mumkin. Endi leukotsitoz turlariga e'tibor berganimizda, har bitta hujayramiz o'ziga xos reaksiya bilan namoyon bo'ladi. Bunda reaksiyani nitrofillar guruhida ko'rib chiqsak ham bo'ladi. Nitrofillar fiziologiyasiga e'tibor bersak, u qonda 20 soat faoliyat ko'rsatadi va to'qima oralig'iga o'tib faoliyatini davom ettiradi. Nitrofil zamburug'larni, bakteriyalarni, parchalangan to'qimalarni fagotsitoz qiladi va o'zida nitrofil jinsi xromatin belgisini saqlaydi, ya'ni bartanachasini. Nitrofillar miqdorining ortishiga nitrofilyoz deb ataladi. Miqdorining kamayishiga esa nitropeniya deyiladi. Nitrofiliya bu infeksion, noinfeksion yiringli yallig'lanish kasalliklarida keskin o'sishi mumkin. A nitropeniya esa agranulatsitozda yuzaga keladi, infeksion toksik jarayonlarda, ya'ni suyak ko'mirining atrofik o'zgarishlarida nitropeniya kuzatilishi mumkin. Nitrofil formulada OH, ya'ni nitrofil formulaga e'tibor bersak, bu yerda o'ngga va chapga og'iz jarayonlari kuzatiladi.
va bu jarayon Bobrov indeksi orqali aniqlanadi. Bobrov indeksi yosh hujayralarni yoshi katta hujayralariga nisbati hisobida aniqlanadi. Masalan, meylatir, metameylatir, tayoqcha yadroli neytrofillarning segment yadrolariga nisbati hisobida olinadi. Normada u ko'rsatkich 0.06 dan to 0.09 gacha bo'ladi. Agarda formulada chapqa og'ish kuzatilsa, suyak ko'migining qittiqlanishdan dalolat beradi va organizmni infeksion omilga nisbatan kurashishdan dalolat beradi. Bu yerda Bobrov indeksi 0.09 dan katta bo'ladi. Agarda Leka formulada chapqa og'ish yuzaga keladigan bo'lsa, o'ngga og'ish yuzaga keladigan bo'lsa, demak, qonda faqatgina yoshi kattagina neytrofillar kuzatiladi. O'sib keluvchi, rivojlanadigan neytrofillar miqdori kamayib ketadi. Suyak ko'migida atrofik jarayonlardan dalolat beradi. Ya'ni organizmning infeksion omilga nisbatan kurashishining pastligini ko'rsatadi. Ya'ni agranulatsitoz kuzatilgan bo'ladi. Bu yerda Bobrov indeksi esa 0.06 dan kichik bo'ladi. Bu ko'rsatkichlar kelajakda meditsinada bemorlarni davolashda asosiy katta o'rinlardan birini egallaydi. Ezonofillar fiziologiyasi. Ezonofillar qonda kam miqdorda faoliyat ko'rsatib, tezda to'qimaga o'tib ketadi. Aslan ular ko'proq ovqat hazm qilish tizimida, nafas ajratish tizimlarida faoliyat olib boradi. Ezonofillarning miqdori sutka davomida o'zgarib turadi. Normaga nisbatan kunduz 20% ga kamaysa, kechqurun 30% ga oshadi. Uning vazifalari: birinchi, antigen tabiatli oqsil moddalarni fagotsitoz qiladi. Ikkinchi, o'zida gistaminaza fermentini saqlab, bioaktiv aktiv modda gistaminni parchalaydi, ya'ni yallig'lanishni oldini oladi. Mana shu hisobida ezinofillar organizmimizda allergik jarayonlarda himoya vazifasini amalga oshirar ekan. Ezinofiliya o'z navbatida allergik kasalliklarda, ya'ni infeksion, non-infeksion allergik kasalliklarda avtoimmun allergik kasalliklarda, o'smalarda keskin ortishi mumkin. Uning miqdorini kamayishi klinikada aytib o'tilmaydi. Ya'ni eozinofiliya so'zi hech vaqt qo'llanilmaydi. Chunki u qonda bo'lishi ham mumkin, bo'lishmasligi ham mumkin. Bazofillar fiziologiyasi. Bazofillar qonda 12 soat faoliyat ko'rsatadi va to'qima oralig'ida o'tib faoliyatini davom ettiradi. Vazifalari: fagotsitoz qiladi. Demak, bakteriyalarni, zamburug'larni parchalangan to'qimalar fagotsitoz xususiyatiga egadir. Ikkinchi, o'zida biologik aktiv modda gistamin va geparin ishlab chiqaradi va granulalarda saqlanadi. Hujayra parchalansa, o'zida gistamin va geparinni hujayra oralig va qonga ajratib yuboradi. Geparin lipaza xususiyatiga ega bo'lib, trombokinazani parchalaydi, ya'ni qonni yuvishga yo'l qo'ymaydi. Gistamin yuqori bioaktiv aktivlikka ega bo'lib, qon tomir o'tkazuvchanini oshirib, qon tomir reaksiyasini beradi, ya'ni yallig'lanish jarayonini ta'minlab beradi. Shunday qilib, bu hujayralarimizning asosiy vazifalaridan biri organizmni spesifik himoya qilishdan iboratdir. Limfatsitlar fiziologiyasi. T-limfatsitlar suyak ko'migida sintez qilinadi. Qonga tushib, timusda shakllanib, T-helper, T-suppressor, T-limfatsit killer holatida qonga ajraladi va limfa tugining kortikal qismida faoliyat ko'rsatadi. B limfatsitlar suyak ko'migidan chiqib, mindalinada, appendiksda, ichakning pir birlashkasida, limfa tugunining parakortikal qismida faoliyat ko'rsatadi.
Va bu yerda u gumaral immunitetni amalga oshiradi. Vazifasi T limfatit hujayra immunitetini ta'minlaydi. Immun jarayonni idora qiladi. B limfatit gumaral immunitetni ta'minlaydi. Limfatitlar miqdori. T limfatitlar qonda 0.6 dan 1.8 gram litrgacha aniqlanadi. B limfatitlar 0.3 dan 0.5 gram litrgacha. Nolivoy hujayralar xola immun tizimiga jalb qilinmagan hujayralar 0.1 dan to 0.3 gram litrgacha aniqlanadi. Bu limfatitlarni olib qarasak, shundan 10-20% limfatitlar qisqa vaqt yashasa, ya'ni 7 kungacha 80-90% 100-200 kun yashaydi. Qisqa yashovchi limfatitlar B limfatitlar tashkil qilsa, uzoq yashovchi limfatitlar esa T limfatitlar tashkil qiladi. Limfatitlarning vazifasi T limfatit immun xotirani ta'minlaydi. Ikkinchi, virusga qarshi immunitetni hosil qiladi. Uchinchi, to'qimaga qarshi immunitetni hosil qiladi. Va to'rtinchi, neytrofillarni fagotsitlar aktivligini idora qiladi. B limfatit immun xotirani ta'minlaydi. Ikkinchi, gumaral immunitetni hosil bo'lishini ta'minlaydi immunoglobulin A, M, G, D, E'lar. Shunday qilib, limfatitlar tizim inson organizmida immun tizimining shakllanishida asosiy o'rinlarni egallaydi. Monotitlarning fiziologiyasi. Monotitlar qonda 72 soat faoliyat ko'rsatadi. Va undan keyin hujayra oralig'iga o'tadi. Yetiladi. Harakatsiz holatga kelib, to'qima makrofagga aylanadi. Bu yerda quyidagi holatda faoliyat ko'rsatadi. Birinchi, biriktiruvchi to'qima hujayrasi gistotsit holatida. Jigarda Kupffer hujayrasi holatida. O'pkada alveolar makrofag holatida. Taloq, suyak ko'migi, limfa tugunida, gliada, plevrada makrofag holatda faoliyat ko'rsatadi. Va monomoklar tizimini hosil qiladi. Mononuklear tizim. Bu tizim monotsitning hosilasi bo'lib, organizmning butun tarkibi qismida tarqalgan holatda erkin va birikkan holatda faoliyat ko'rsatadi. Va mononuklear tizimini hosil qiladi. Bu tizim quyidagi vazifalarni bajaradi. Birinchi, mikroorganizmlarni o'sma to'qimalarini fagotsitoz qiladi. Ikkinchi, antigen materiallarni T limfatitlarga yetkazib beradi, tanishtiradi. Uchinchi, o'sish faktorini hosil qiladi. To'rtinchi, pinotsitoz jarayonlarini amalga oshiradi. Qon guruhlarining fiziologiyasi. Har bir inson dunyoda kelar ekan, uning qon guruhi genetik tizim orqali shakllanadi va nasldan naslga ota-onasiga bog'langan holatda chatishib uzatiladi. Qon guruhining asosida oqsil tabiatli hujayra hosillari yotib, bu hosillarning tarkibi bir-biridan farq qiladi va guruh farqligini ta'minlaydi. Hozirgi vaqtda eritrotsitlar 25dan ortiq molekulyar tizimi mavjuddir. ABO tizimi, rezus tizimi bo'yicha, Kramer tizimi bo'yicha, Diego tizimi bo'yicha, Duffy tizimi bo'yicha, MNS tizimi bo'yicha, Lewis va boshqa tizimlar ichida mavjuddir. Bu tizimlar ichida esa 300 dan ziyod antigenlar mavjuddir. Hozirgi vaqtda bizlarda ikki turdagi ko'rsatkich asosida guruhlar farq qilinadi. Birinchi, ABO tizimi bo'yicha. Bu 4 guruh farq qilinadi. CDSS bo'yicha rezus omili farq qilinadi. ABO tizim bo'yicha qon guruhlari. Eritrotsitlarda qon guruhi ABO tizim bo'yicha farqlanadi va u quyidagi guruhlarga bo'linadi. Birinchi,
grup var. AA. Bu hamma vaqt u gomozigot holatda namoyon bo'ladi. Eritrotsitning qobig'ida bu hujayramizda H antigen bo'ladi. ABO tizimi bo'yicha antigen bo'lmaydi. Shuning uchun ham nulevoy hujayra qon guruhi deb ataymiz. A plazmada esa alfa va beta antitanasi bo'ladi. Ikkinchi guruhi ham gomozigotda ham heterozigotda xususiyatiga ega. Eritrotsitning qobig'ida A guruhiga teng antigen bo'lsa, qon plazmasi esa beta antitana bo'ladi. Bu qon guruhimiz ham ikki guruhga bo'linadi: gomozigotali, heterozigotali. OA heterozigota bo'lsa, AA gomozigot xususiyatini namoyon qiladi. Uchinchi guruhda eritrotsitning qobig'ida B guruhiga teng bo'lgan antigen mavjud. Plazmada esa alfa guruhiga teng bo'lgan antitana mavjuddir. Uchinchi guruh ham gomozigota ham heterozigota xususiyatiga ega. To'rtinchi guruhda hujayra qobig'ida AB tizimi mavjud bo'lgan antitana mavjud. Antigen mavjud. A qon plazmasi esa antitanasi bo'lmaydi. 4-chi guruh ham heterozigotta holatda uchraydi. Va qon guruhlarining qo'shilishi natijasida organizmda qon guruhlari o'z navbatida turli guruhlarni hosil bo'lishini ta'minlab beradi. Ya'ni bu embriogenez jarayonida kuzatiladi. ABO tizimi bo'yicha qon guruhini aniqlash. Demak, bizning organizmimizda qon guruhini aniqlash asosiy muammolardan biri bo'ladi. Bu tibbiyot xodimlarida e'tibor bo'lishini ta'minlaydi. Chunki noto'g'ri aniqlanish meditsinada og'ir oqibatlarni keltirib chiqarishi mumkin. ABO tizimi bo'yicha qon guruhini aniqlash uchun Petri chashkasi olinadi. Parallel holda har bir yacheykada unga bir nisbatda standart qon zardobi va qon tomizadi. Yot qotib qolmasligi uchun fizrastvor tomizadi va aralashtiriladi. 5 daqiqa o'tgach tekshiriladi. Hamma yacheykada agglutinatsiya bo'lmasa, birinchi guruh hisoblanadi. İkinci yacheykada bo'lmasa ikkinchi guruh hisoblanadi. Uchinchi yacheykada agglutinatsiya bo'lmasa uchinchi guruh hisoblanadi. Hammasida bo'lsa to'rtinchi guruh hisoblanadi. Va to'rtinchi yacheykaga qo'shimcha yacheykaga qonni qo'yib to'rtinchi guruhga bo'lgan zardob yordamida agglutinatsiya tekshiriladi. Agglutinatsiya bo'lsa 4-chi guruh hisoblanadi. Demak, bizlarda organizmda 4 ta guruh mavjud bo'lgan ekan. 1-chi guruh universal donor deb qabul qilingan bo'lsa, retsipient deb qabul donor deb qabul qilingan bo'lsa, 4-chi guruh qon guruhidagi insonlar esa universal retsipient deb qabul qilingan. Hozirgi vaqtda kelib bu tushuncha meditsinada qo'llanilmaydi. Har bir insonga o'ziga xos bo'lgan guruhdagi qon qo'yilishi shart. Tizim bo'yicha risk faktorini aniqlash. Normalda inson organizmida risk omiliga qarshi antitana bo'lmaydi. U hayot davomida qon quyilish oqibatida ortiriladi. Tug'ruqdan keyin ya'ni risk manfiy ayolga platsenta orqali homilaning risk musbat eritrotsitining qo'shilishi va qonda antitananing hosil bo'lishiga namoyon bo'ladi. Qayta chaqaloq qilish jarayonida esa bunda risk konflikt kelishi mumkin. Agarda aholi risk faktorini olib qaralsa, bunun o'rtacha 85% rezus musbat bo'lsa, qolgan 15% da organizm rezus manfiyligiga egadir. Ya'ni rezus
faktörünü, antireziz zardobu yordamıda anıqlaganımızda, agar agglutinatsiya yüzaga kelsa, rez musbat deb qabul qilamiz. Demak, bu yerda CDE sistemasiga bog'liq bo'lgan guruh bo'lib, o'sha sistemada immunoglobulin D reaksiya berishi oqibatida eritrotsitlarda agglutinatsiya yuzaga keladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.